Bu trening jarayonida komanda bilan ishlashni o'rganganmizmi? Trening bizga katta yordam beryapti. Bizani ishimizni yengillashtirishga va osonlashtirishga yordam beryapti deb o'ylayman. Bizga non-navi usulda loyihalarni yuritish bo'yicha o'rgatishyapti. В целом на тренинге мы осваиваем современные подходы к управлению проектами, как делать какие-то запутанные, неочевидные решения, которые никогда в жизни не доводилось, как изучить своего пользователя, как выстроить работу команды и добиваться успеха в условиях неопределенности. Bundan buyon biz endi shu ish tartibiga o'tamiz. Mana loyiha boshqaruvi qarorlari chiqdi. Loyiha boshqaruvi ofisi aniqlandi. Hamma proyektlarimiz, hamma qotgan ishlarimiz, islohotlarimizni har birini tezlashtirish, jarayonlarimizni rivojlantirish uchun biz shu loyihaviy menejmentga o'tyapmiz. Bu tizim mana agile deyapmiz, mana scrum deyapmiz. Bu ko'proq boshliqsiz bir qanaqadir komandani ko'proq, yangi bir innovatsion bo'ladimi yo bir yengillik bir yaxshi bir loyihalarni boshqaruv shakli bo'yliman yaxshi bir rezultatda qila olamiz birgalikda. Давайте. Есть. Во втором 128. Спасибо вам за участие.